Ustoz, menda doim limfa tugunlari bilinib turadi. Doktorga borib lechenie olsam ham ketmayapti. Bundan qanday xalos bo'lsam bo'ladi? Oldindan rahmat. Asabiylashmasga, asabiylashmaslikka harakat qiling. Limfa tugunlarini bo'rtib chiqishi ko'p hollarda sizni juda asabiy ekanligingizni bildiradi. Hattoki asab tashqariga chiqarmaslikka ruxsat bermayapsiz, chiqishiga, ya'ni ichingizda ushlab turibsiz. Bu portlab ketay deb turibdi. Shuning uchun men sizga bu yerda maslahatim, hamma narsaga asabiylashmaslikka harakat qiling. Agarda sizda kuchli asabiylashish holatlari va bu o'zingiz ichingizga yutish holatlari bo'layotgan bo'lsa, demak sizni ongingizda qo'rquv va xafachilik dasturlari kuchayib ketgan. Ya'ni sizni ongingiz nimadandir xafa bo'lyapti, kimdandir xafa bo'lyapti. Ichki qo'rquvlaringiz kuchaygan. Maslahatim, ong osti dasturlarini o'zgartiring. Qo'rquv va xafachilik dasturlaridan qutulishga harakat qiling. Chunki bu dasturlar sizni ongingizda yashab, sizni tanangizga shu darajada ta'sir o'tkazayotgan bo'lsa, demak bu kelajakda turli xil kasalliklarga sabab bo'lishi mumkin.